Zamondosh muarrix olimlardan biri har bir payg'ambarni Alloh taolo imtihon qilib, o'sha imtihondan keyin payg'ambariga bir darajani, mavqeini bergan. Ibrohim alayhissalomni Namrud olovida va boshqa payg'ambarlarni ham xuddi shunday imtihon qilib, keyin ularga daraja bergan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni ham Alloh imtihon qildi va o'sha imtihondan keyin ulug' ne'matlarni ato qildi. Bu imtihon Toifga qilingan hijrat deyishgan ekan. Hozir ushbu mavzuni batafsil yoritib berishliklari uchun so'zni Mubashir Ahmad domlaga beramiz. Marhamat ustoz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Makkada Quraysh qabilasidan turli xil azorlar, aziyatlar tortganlardan keyin, undan keyin amakalari, simli ayollari Hadicha onamiz vafot etib, omil huzn bo'lib, juda qiyinchilik tortganlardan keyin yaxshi bir umidlar bilan Toifga qarab yo'naldilar, Toifga hijrat qildilar. Saqif qabilasidan bir nusrat olarmikanman, yordam olarmikanman? Alloh taolo meni yuborgan risolatim islom diniga ular ham iymon keltirisharmikin degan umidda Toifga hijrat qildilar. Saqif qabilasidan o'sha paytdagi ulug'lardan bir necha kishi bilan uchrashib, ular bilan suhbatlashdilar, ularni Allohga da'vat qildilar, o'zlari keltirgan dinni bayon qildilar. Lekin kutgan natija bo'lgani yo'q. Ular juda ham qattiq o'z zotni rad etdilar. O'zlari kutmagan qo'pollik va yomon so'zlarni u kishiga nisbatan ishlatdilar. Voqea bu darajada rivoj topgandan keyin Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Qurayshga meni kelganimmi, bu joyga kelganimmi, indamay qo'yaverasizlar degandilar, unga ham ijobat qilishmadi. Balki o'zlarini o'sha qullari, yosh bolalar, shunga o'xshash kishilarni ig'vo qilib, orqalaridan quvib, masxaralab nima qilishlikka ularni qo'zg'adilar. Ular Payg'ambar alayhissalomni ortlaridan quvib, masxaralab, toshlar otib, ikki muborak qadamlarini qonga belashdi. Zayd ibn Horisa u kishini himoya qilaman deb boshlari yorildi. Juda ham bir mashaqqatlar tortib o'sha paytdagi Rabi'ani ikkita o'g'lini tokzoriga, o'sha uzumzoriga borib qolishdi-da, o'sha joyda to'xtashgandan keyin ortlaridan quvib kelayotgan mana bu masxarabozlar o'zlarini masxaralarini to'xtatishdi. Shu joyda Payg'ambar alayhissalom o'tirib Allohga duo qildilarki, bu mashhur duo: Allohumma ilayka ashku dhu'fa quwwati va qillata hilati va havani alan nas ya arhamar rahimin anta robbul mustaz'afin va anta robbi ila man takiluni. Ey Alloh, men o'zimni quvvatimni zaifligidan, holimni ozligidan, odamlarga juda bunaqa masxara bo'lganligimdan shikoyat qilaman. Ey arhamar rahimin, ey zaiflarni parvardigori, sen meni robbimsan, kimga tayanaman? Mana shu meni masxaralaydigan kishilargami yoki dushmanimga molik qilib qo'ygansan, o'shalarga ishimni topshirasanmi degan ma'noda juda ham bir o'kinch bilan duo qildilar. Shunda Ali Rabiyani ikkita o'g'li o'zi aslida u kishiga dushman bo'lsa-da, shu paytda u kishini bu hollariga rahmi kelib, bir nimada taboqda uzum jo'natdi. Voqea shunaqa bo'lib, oxirida u uzumdan yeyishdi. Uzum olib kelgan g'ulom bilan o'rtalarida suhbatlar bo'lib o'tdi. Bundan keyin jinlar keldi, jinlar bilan ham nima bo'lib, ularni ham dinga da'vat qildilar. Ular ijobat qilib, qavmlarga da'vatchi bo'lib qaytib ketishdi. Hamma ishlar tugagandan keyin Payg'ambar alayhissalom Makkaga yana qaytishlikni iroda etganlarida Zayd o'zlarini quyidagi so'zlarni aytdilar: "Yo Rasululloh, ular sizni majburlab chiqarib yuborishganda yana o'sha joyga qaytasizmi?" deganlarda Payg'ambar alayhissalom: "Ya Zayd, innalloha ja'ilun lima tara farajan va makhraja." Siz ko'rib turgan narsani Alloh taolo inshaalloh bu faraj qiladi, keyinchilik qiladi, bizni bu muammolardan chiqarish yo'li qiladi. Alloh taolo o'zini diniga nusrat berguvchi, nabiyini izhor qilib, hammaga g'olib qiluvchi zotdir dedilarda, shundan keyin Makkaga qaytib ketishdi. Endi bu o'sha Toifga qilingan hijratni qisqagina hikoyasi edi. Mana shu hikoyada
biz ibrat olishimiz kerak bo'lgan 5 ta nuqta bor. Bu nuqtalarni rahmatlik Muhammad Said Ramazon Bo'tiy o'zlarini Fiqh Sirati Nabaviyya kitoblarida bayon qilganlar. Biz vaqtimiz cheklanganligi uchun o'shalardan 3 ta muhim nuqtaga to'xtalib o'tamiz. Birinchisi, Payg'ambar alayhisalom turli xil mashaqqatlar, qiyinchiliklar tortdilar. Xususan o'sha nimaga Toifga borganlarda ham mana shunday qiyinchiliklarni ko'rdilar. Buni Muhammad Said Ramazon Bo'tiy aytablarki, odamlarga tabliğiy amallari jumlasidandir dedilar. Fakama annahu ja'a yuballighuna al-aqidata as-sahidata 'anil kawni wa khaliqihi wa ahkam al-ibadati wal akhlaqi wal muamalat kazalika ja'a yuballighul muslimina ma kallafahumullahu bihi min wajibi as-sabri wa yubayyinu lahum kayfiyata tatbiqi as-sabri wal musabarati allazaini amara bihima fi qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu asbiru wa sabiru wa rabitu. Demak, bu Payg'ambar alayhisalomni mana shunday holatlarga tushishlari ham xuddi koinot va uning xoliqi haqidagi sahih aqidani bayon qilishga o'xshash, ibodat, axloq, muomalat hukmlarini bayon qilishga o'xshash, Payg'ambar alayhisalomni bu holatlari ham bizga sabrni qanday qilib sabr qilishlikni tatbiqiy ko'rinishi deb aytadilar muallif. Masalan, bizga Payg'ambar alayhisalom o'sha amallarni ko'rsatib turib, sallu kama ra'aytumuni usolliydilar. Men namoz o'qiganimdek, mana shunday namoz o'qiysizlar deb hamma namozni ahkomlarini, ko'rinishlarini bayon qilib berdilar. Yoki haj amallarini ko'rsatib, xuzu anni manasikakum. Mendan o'zingizni haj ibodatlaringizni mana shunday ravishda o'rganing dedilar. Va binan ala hazal mabda nafsuhu qasa amru anwa'il mihani fi sabili ad-da'vati liyaqula bi lisani halihi li jami' ad-du'ati min ba'dihi. Endi xuddi mana shularga o'xshab o'zlari tortgan mashaqqatlar, ularga sabr qilishni ko'rsatib berdilar-da, isbiru kama ra'aytumuni asbiru. Xuddi men sabr qilgandek endi sabr qiling demoqchi bo'ldilar bu bilan. Wal yubayyina anna as-sabra wa musara'ata ash-shada'id min ahammi al-mabadi' al-islam allati bu'isa biha ila an-nasi kaffatan. Bu bilan bayon qilib berdilar-ki, sabr va mashaqqatlarga qarshi kurashish bu islomni eng asosiy mabodiy asoslaridan ekanligini bayon qilib berdilar. وربما يتوهم من اطلع على ظاهر سيرة هجرته عليه الصلاة والسلام إلى الطائف أنه صلى الله عليه وسلم قد غلب على أمره هناك. إن من شو طائف تجا حالات نكورجن كش پیغمبر عليه السلام اوز اشلرگه مغلوب بقالدلر تسلم بولدلر شو ازیاتلردن آخر جدا قیم احوالگه چی بقالدلر دیب ویلش ممکن شون وچون هم yuqorida biz bayon qilgan duoni qildilar. Juda ham zaroat bilan o'sha duoni qildilar deb o'ylab qoladi. Lekin haqiqatda Payg'ambar alayhisalom bu mashaqqat, bu qiyinchiliklar, bu musibatlarni rozi bo'lgan holatda qabul qilgandilar. Agar xohlasalar, o'sha ortlaridan azor berib kelgan, masxara qilib kelgan kishilarni jazosini berib qo'yishlari ham mumkin edi. Chunki bunga boshqa bir rivoyatlarda kelgan voqea dalolat qiladi. Hatto o'sha ortlardan Jabroil alayhissalom kelib, Alloh taolo tog' farishtasiga buyurdi, xohlasangiz mana shu tog'i ularni ustiga ag'darib tashlaydi degan nima degan Payg'ambar alayhissalom rozi bo'lganlari yo'q. Demak, qo'llardan kelib turib ham, demak, shu ishni qilganlari yo'q. Bundan ma'lum bo'ladiki, u joyda o'z ishlariga mag'lub bo'lganliklari noto'g'ri tushuncha. إذن فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعلم أصحابه وأمته من بعده بما كان يلاقيه الصبر بل وفن الصبر أيضا على جميع الشدائد والمكاره في سبيل الله. Bu joyda o'sha hammasiga sabr qilib turishlardan maqsad yuqorida aytganimizdek ummatga sabr qilishni o'rgatishlik. Agar shunchalik sabr qilish o'rgatish bo'lar ekan, unda Payg'ambar alayhisalom nimaga qo'llarini osmonga ko'tarib bu darajada iltijo bilan duo qildilar? Bu duoning unda ma'nosi nima bo'ladi? degan savol bo'lishi mumkin. Javob shuki, anna shakva ila Allohi ta'abbud. Bunday shikoyat qilishligi bu bandalikni izhor qilishlik. Va zaro'atu lahu va tazallul ala babihi taqarrub va ta'a. Alloh taoloni bu eshigini oldida o'zini xor tutib duoga qo'l ochishlik bu qurbatdir, to'atdir. Valil mihani val masoib hikam. Mashaqqatlar, musibatlarning o'ziga yarasha hikmatlari bor. من أهمها أنه أنها تسوق صاحبها إلى باب الله تعالى. أنا شنده مصيبات لرنا إن مهم حكمات لرنا برا
shu musibat egasini Alloh taoloning ishiga yetaklaydi. Va tulbisuhu jilbabal ubudiyati lahu. O'sha bandaga bandalik kiyimini kiydirib qo'yadi. Falaysa izan bayna sabri alal makarihi va shakva ila Alloh taolo ayu ta'rif. Demak, mana shundan ma'lum bo'lyaptiki, odam o'zi xohlamagan narsalarga sabr qilish bilan Alloh taologa shikoyat qilishning o'rtasida hech qanday ziddiyat yo'q. بل الواقع ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعلمنا في حياته كلا الامرين بلكي واقعلik payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mana shu ikkita holatda ham ikkita ishni bizga nima o'rgatyaptilar fa kana bi sabrihi shadid ala al mihan yu'allimuna anna hazihi hiya vazifatu al muslimin umma demak mashaqqatlarga qiyinchiliklarga sabr qilishlik bu musulmonlarni umuman musulmonlarni vazifasi xususan Alloh taologa chaqiruvchi zotlarning vazifasi وكان بطول زراعته والتجائه الى الله تعالى يعلمنا وظيفه العبوديه ومقتضياتها عند uzoq duo qilib turishlari Alloh taologa iltijo qilishlari bilan esa bizga bandalik va u taqozo qiladigan vazifalarni bizga o'rgatmoqchi bo'ldilar ala anna an-nafs al-bashariyya mahma tasamat fa hiya la tatajawazu da'irata bashariyatiha ala kulli hal wal insanu majbulun fi asli fitratihi ala al-ihsas wa ash-shu'ur Inson nafsi qanchalik u yuksaklarga chiqqan bo'lmasin, baribir har qanday holatda o'zining bashariy doirasidan tashqariga chiqa olmaydi. Inson tabiatan his qilishlikka, shuur qilishlikka yaratilgandir. Va ash-shu'ur bi lazzatin na'imi va ash-shu'ur bi alamil azob. Ne'matlar lazzatini his qilish, azob alamini his qilish. va huwa majbulun ala rukuni ila al-awwal fal faza'a min as-sani birinchisiga borib suyanishlikka yaralgan bo'lsa, ya'ni ne'matlarga intilishga yaralgan bo'lsa, ikkinchisi azobdan, qiyinchilikdan, mashaqqatdan tortilishga, o'zini olib qochishlikka yaralgan. va hadha ya'ni anna rasulullohi sallallohu alayhi va sallam hatta wa huwa yuwattinu nafsahu li talaqqi kulli anwa'i az-zarri wal 'adhabi fi sabili rabbih fa huwa ma'a zalika bashar payg'ambar alayhis solom o'zlarini o'sha robbilari tomon robbilarini yo'lida keladigan azob va zararlarga har biriga tayyor qilib olgan bo'lsalarda lekin zararlardan alamlanadilar ne'matlardan rohatlanadilar walakinnahu ma'a hadha yufazzilu az-zarra mahma kanat alamuhu lekin shu bilan birga alami og'rig'i qanchalik qattiq bo'lmasin mashaqqatli ishlarni afzal bildilar alanna aymi mahma kanat lazaizuhu ne'matlarni lazzati qanchalik kuchli bo'lsa-da ulardan ko'ra demak qiyinchilikni afzal bildilar livajhi robbihi robbilarni roziligi uchun bu demak birinchi olingan dars bo'ldi ikkinchisi o'sha Usomat ibn Zaydni Zayd ibn Usomani payg'ambar alayhisalomni himoya qilib atroflarda o'sha masxara qilayotgan, irmoq qilayotgan insonlardan himoya qilganliklari hodisasi unda ham bizga juda ham bir katta dars bor. U dars o'zimizga bosh bo'lgan bizga yo'l ko'rsatib turgan zotlarni himoya qilishlik masalasi. Har qanday holatda ham jonimiz hisobiga bo'lsa ham, molimiz hisobiga bo'lsa ham, mana shunday qilishlik biz ummatga vazifa ekan. Shu kunlarda payg'ambar alayhisalomni o'zlari yo'q bo'lganlari holda biz buni qanday tatbiq qilamiz degan savol bo'ladigan bo'lsa, bu o'sha payg'ambar alayhisolamni xalifalari bo'lgan, o'rinbosarlari bo'lgan olimlarni himoya qilish, ularni yo'llarida, ularni olib borayotgan ishlarda yordamchi bo'lish, yonlariga kirish, mana shunday ishlarni qilishlik bilan amalga oshirsa bo'ladi. 3-chi darsimiz payg'ambar alayhisolamni shunchalik qiyinchilik Makkadan qo'yilib, shunchalik qiyinchilik bilan qo'yilib, mashaqqatlar tortganlarga qaramay, yana ortga qaytishlikni iroda qilganliklari. O'sha joyda yo Rasululloh Zayd ibn Xorisani, yo Rasululloh sizni quvib solishgan bo'lsa ham, yana o'sha joyga borasizmi degan so'zlari bu e'tiborga molik nuqta. Bunda biz nimani ko'ramiz? Bunda o'sha Alloh taoloni risolatini yetkazmoqchi bo'lgan zot
va u kishiga u kishidan keyin xalifa sifatida ko'rilgan ulamolar shu Alloh taoloning dinini butun ummatga millatga yetkazaman deb harakat qilgan zotlar hech qachon tushkunlikka tushmasliklari, yo'llarda sabot bilan davom etishlari kerakligi masalasi ko'rinadi. والفائدة التعليمية لنا في هذا الأمر هي ألا تصدنا المحن والعقوبات التي تكون في طريق الدعوة الإسلامية عن السير ولا أن لا تبص فينا روح الدعوة والكسل mana shu ishdan biz oladigan ta'limiy foydamiz qiyinchilik va mashaqqatlar yo'ldagi to'siqlar bizni yo'lda yurishdan to'xtatib qolmasligi kerak bo'ladi. Bizda dangasalik, tambanlik ruhini paydo qilmasligi kerak bo'ladi. Madumna nasiru ala hadin min al-iman billahi va tawfiqihi. Alloh taoloning ko'rsatmasi bilan, uning tawfiqi bilan yo'lda yurar ekanmiz, biz mana shunday ishlarni qilmasligimiz kerak bo'ladi. Faman istamadda al-quwwata min Allohi jadirun bihi alla ya'rifa lil-ya'si wal-kasali ma'nan. Kim Alloh quvvatni Alloh taolodan olayotgan ekan, u demak umidsizlikka tushmasligi, dangasalik qilmasligi kerak bo'ladi. Iz madamal huval amiru fala shakka annahu huval nasiru aizan. Shu joyda muallif juda ham muhim bir qoidani bayon qilib aytadilarki, modomiki shu da'vatchiga, Alloh taoloning yo'liga chaqiruvchiga buyuruvchi zot Alloh ekan, shak shubha yo'qki, nusrat berguvchi ham uning o'zidir. Inson nimagaki harakat qilayotgan bo'lsa, o'sha ishi Alloh taoloning buyrug'i bilan amalga oshayotgan ekan, albatta nusratni uni o'zi beradi. Noumid bo'lmaslik kerak. Va innama yata'atta at-takhazul wal kasal wal yas bisababil uqubat wal mihan allati ta'tarizu subul wal mabadi'ul ukhra allati lam ya'mur biha Alloh azza va jalla. Endi o'sha dangasalik, toyishlik, holdan toyishlik, umidsizliklar esa Alloh taolo buyurmagan boshqa ishlarda yuzaga kelishi mumkin xolos. Iz fi misli hadhihi al-hal yarkanu al-amiluna ila quwwatihim al-khassa bihim wa juhudihim allati yastaqilluna biha. Chunki bunaqangi boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lgan kishilar o'zlarining xos quvvatlariga, o'zlari mustaqil bo'lgan xatti-harakatlargagina tayanadilar. Va ma'lumun anna kulla zalika mahdudun bi nitaqin bashariyin muayyan. Ma'lumki, insonning o'zini mustaqil xatti-harakatlari, xos quvvati muayyan bashariy nuqtadagina chegaralangan. Undan yo'q o'tolmaydi. Lekin Alloh taologa suyanib, Alloh taoloning buyrug'i bilan harakat qilayotgan har bir inson o'zini o'sha bashariy mahdud nuqtasidan tashqariga chiqa oladiki, chunki Alloh taoloning u nimasiga, madadiga, nusratiga loyiq insonlardan. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم